Прям hech narsa qilgisi kelmayaptimi? Hech narsa qilmang. Dangasaning 95 foizi bu shunchaki charchoq. Man bu narsani ko'p ta'kidlayman. Odamlar hustle culture deydi bu narsani. Shunaqa bir miyasiga o'rnatishib olganda, man har doim to'xtamasdan ishlashim kerak. Unaqa emas, u benzin tugaydi. San oddiy telefoningni ham zaryadga qo'yasan-ku. Eng qizig'i, telefoning san zaryadga qachon qo'yasan? Qizil zonaga o'tganda qo'yasan o'sha, misol uchun, 20-30 foizda ko'pchilik telefonni zaryadga qo'yadi. Misol uchun, mani telefonim, man ertalabdan beri ishlatyapman, 73% bo'libdi endi. Masala nimada? Dam olish charchoqdan oldin bo'lmasa, charchaganingizdan keyin dam sizga yordam bermaydi. Agar uxlab uyquga to'ymayotgan bo'lsangiz, agar dam olib dam olishga to'ymayotgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan energetik balansingizni buzib olgansiz. O'zingizni qiynab tashlab, ha deb to'xtamasdan non stop ishlash kerak emas, tanaffuslar kerak orada. Tartibli ishlasangiz, ozgina ish ko'pgina narsani amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Ha, tartibsiz ishlasangiz, kun bo'yi itday ishlab charchaysizda, umuman hech narsaga erisha olmaysiz. Shuning uchun hayotingizni tartibga keltiring va ishlash jarayonida dam olishni ham o'rganing. Sog' bo'ling, omon bo'ling, miyani rivojlantiring. Пока, пока.